O'zbekistonda 30dan oshgan 70% aholida surunkali xolitsistit, ya'ni o't fiyida o't quyilishi va dimlanishi kuzatiladi. O't qopi bu qop. Unda o't bo'ladi. O't doim suyu bo'lishi kerak, attoki yaxshi bo'lishi kerak. Agar siz palapartish ovqatlansangiz yoki ratsioningizga o'da foydali yog'li bo'lmasa, bunda o't fiyi ozgina qisqarishi mumkin. Demak, o't fiyi yaxshi qisqarishi, o't doim suyilib, attok yaxshi bo'lishi uchun biz ratsionimizga foydali yog'larni qo'shishimiz kerak. Hamma narsani, bu oqsil, kletchatkalarni, zelinlarni, faqatgina sodda uglevodlarni kamaytiramiz. Uyda, xonadonda tayyorlangan issiq quyuq bo'ladimi, suyuq bo'ladimi? Albatta, ovqatimizni oldida ko'pgina kletchatkali bo'lish kerak, zelinli bo'lish kerak. Va mana shu barra salatimizga foydali yog'li, misol uchun zaytun yog'i, rafinatlanmagandan qo'shib turib, unga limon suvini siqib turib, birinchi bo'lib salatlarimizni, keyin uyda, xonadonda tayyorlangan svejiy issiqqina quyuq suyuq ovqatlarimizni iste'mol qiladigan bo'lsak va bu asosiy ovqatlarimizni ham kuniga 3 eng yaxshisi 2 mahal ovqatlanadigan bo'lsak, mana shu yog' tabiatli ovqatlarni iste'mol qilganimizda o't fiyi yaxshi qisqaradi. O't suyiladi, attok yaxshilanadi va bizda o'tni quyilishi, dimlanishi va xolitsistitlar kuzatilmaydi.